Layfaga aytib ketaylik akalar mana. Sim borki uzun etil. Iloji boricha 5 yo 6 metr oralig'ida kalta ishlatinglar. Chunki ha 30-40 metr aralab ishlatsalaring, hop tokda amperi pasayib ketadi. Bitta ko'rsatadigan bo'lsak, Divano pichoq qilib berganmiz akalar, mana zakazga. Ikki tomonlamali qilib berganmiz. Pauza qilamiz, hozir to'klarni ulab olganimizdan keyin bitta chiqarishlarni ko'rsatib beramiz. Somon chiqarib beramiz akalar. Bu nima bu aka mana onasi? Ha, beda pres ekan bu. Qo'l ekan bu. Kichkinagina fermalari bor ekan uylarida. Buzoqcha ham xonajin shaklida, Navoz aka menimcha. Sigirga ham baho berib berasizlar. Yelinlari to'lgan, sutga yaxshi holatda ekan. Arashan ekan mashinasi. Qo'yib ko'ryapsan turishini? Ha, yomon o'sarkan-da bu aka. Ha, ashi turishidan bilinib turibdi aka buni. Tumshug'ini ham qarang. Assalomu alaykum, hurmatli Tayfunus kuzatuvchilari. Bugun Andijon viloyati Asaka tumaniga kelganmiz. Xo'p, akamizga mana shu 4 kilovatli pushka variantli drablikamizni olib keldik. Mana hozir bu yerda turibdi. Akamizning qo'ylari, mollari bor ekan, xudo xolasa videoda orqaga ko'rsalaring, buni ishlab chiqarishlarini, akamizning qo'y mollarini obzorini qilib ko'rsatib beramiz. Kanalimizga yangi bo'lsanglar, mana shunaqa like tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lib berasizlar akalar. Kommentariyada fikrlarni yozib qoldirib ketaverasizlar. Xo'p, bu yerda hisori, arashan, o'zimizning mesniy qo'ylar aralash bor ekan. Bu qo'ylarga, mollarga xudo xolasa akamiz har xil somon, poya, shu hasharlar chiqarib beraman deb birabirkan chaqirib turibdilar mana. Qo'ylarga bitta baho berib berasiz o'zlaring. Bitta arashani ham bor ekan. Undan tashqari bitta mana hop. Mollar ham bor ekan. Hop, bundan tashqari bitta sigirlari ham bor ekan, buzoqchasi ham bor ekan birlar. Kichkinagina fermalari bor ekan uylarida. Buzoqcha ham xonajin shaklida, Navoz aka menimcha. Sigirga ham bitta baho berib berasizlar. Yelinlari to'lgan, sutga yaxshi holatda ekan. Mana. Navozlar o'zimizning mesniy navozlar shaklida. Bu qo'ylar aka nimasi? Qirg'izistonda Arashan yetilbay qo'ylar ekan. Qirg'iziston Arashan yetilbay qo'ylarmi? Ha. Zotlari zo'r, boqishga tayyor holatda ekanda. Siz zo'r deyapsizmi bundan? Mana u zot. Ha? Mana bilan shu yoqgan haqiqiy zot. Ular anaqa chachma. Zo'r bo'ladi. Yana ikki uchidan yetdimi? Mana uni aytyapsizmi aka, usadigan deb? Narigimi? Arashan chachishmas. Mana unisimi narigisimiz usadigan. Ha. O'tganlardan saroqmi? Usib kabut qilib qo'yapti ekanda bu. Boqlaydi. Hop, Arashan ekan mashinasi. Qo'yib ko'ryapsan turishini? Ha, yomon o'sarkan-da bu aka. Zo'r, qo'yib haqiqiy turib. Ha, ashi turishidan bilinib turibdi aka buni. Tumshug'ini ham qarang. Akalar mana shunaqa like bosib berasizlar. Hozir drabilkamizda ishlashlarini bir qator ko'rsatib beramiz, xudo xolasa. Kimga kerak bo'lsa akalar, mana shu pastga raqam qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Dastavkasini biz O'zbekiston bo'yicha qilib beramiz. Hop, bu akamizga olib kelgan drabilkamiz dastavkasi bilan narxi 3 million so'mlik. Hop, ichini bitta ko'rsatib beramiz akalar. Hop, buni ichlarini hop zakaz qilib mana Divano pichoq qilib berganmiz akalar mana. O'sha zavodskiy mahavili, undan tashqari mana bitta ko'rsatadigan bo'lsak, Divano pichoq qilib berganmiz akalar mana zakazga. Ikki tomonlamali qilib berganmiz. Bitta pauza qilamiz, hozir to'klarni ulab olganimizdan keyin bitta chiqarishlarni ko'rsatib beramiz xolos. Somon chiqarib beramiz akalar. Bu nima bu aka mana onasi? Ha, beda pres ekan bu.
Qo'l asana bu. Yaxshi. Bu simda aka, obunachilarga layfhack aytib ketaylik, akalar mana. Sim borku, uzun etil. Iloji boricha 5 yo 6 metr oralig'ida kalta ishlatinglar. Chunki ha, 30-40 metr aralıq ishlatsalaring, hop, tokda amperi pasayib ketadi, motorga nagruzka beradi. Ya'ni ichiga narsa tashlaganlaringda to'xtab qolishi mumkin. O'shaning uchun simda iloji boricha 5 yo 6 metr ishlatsalaring bo'ladi. Endi mana maydalangan holatini ko'rsatib beraylik. Somon o'sha bedami nima? Mana shunaqa holatda mayda qilib beradi aka bu. Hozir mana sepkasini ko'rsatibdi. O'sha mayda sepkamiz shu. Agar monda chiqarsiz aka, yiriroq qilib chiqarib beradi. Mana shunaqa o'tni, somonni. Endi undan tashqari yerda yana hop donga sepkalarimiz bor. Bunisi yorma qilib beradi, bunisi o'nka pay qilib beradi aka. Xudo xolasa yaxshi ancha xizmat qilib beradi. Garantiyasi qanchadan? Endi garantiyasi aka 6 oy biz. Motoringizga. Nimasini berdimmi garantiya qog'ozini? Qani hali qog'oz? Ha bo'ldi, garantiyasi bilan beramiz. Akalar, kanalimiz yobuna o'tib berasizlar. Kimga kerak bo'lsa, O'zbekiston bo'yicha dastlabkasini yetkazib beramiz. Pastda raqamlar qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana shunaqa like bosib qo'yinglar, sog' bo'linglar, sanoat bo'linglar.